Aka? Ha? Tiryoqar romantikani beliga tepma. Abadokkallar. Adasi! Ha, Fotima, Zuhra yana adashtirdimi? Ey, men ishga ketdim. O, sanga ishga ketdim deyapman. Erni bundoq erkalab, silab, siypalab ishga kuzatish ham bilmaysan. Taxta. Voy, yo'q, man Uy, sifon yoqishingni qara. Ha, men seni bilmasam ekan, Foti. Fotini hozir chaqirib yuboraman. Uy, yana ovqat patma pes qildimi? Nimaga, oyijon? Qo'li shunaqa ham bemaza bo'ladimi? Aytib qo'ying, oshxonaga vafshe yaqinlashmasin, dovdir. Xo'p, oyijon, boshqa ovqat qilmayman. Voy, oshxonaga yaqinlashmasin, damini olsin demoqchi edim-da, qizim. Shuncha o'lib supurgan joyimga yana musor qilyapsanmi? Bor, tur, yo'qolgin, jipiroq o'zingni eshiging tagida o'yna. Ol koptogingni ham. Baraka, kim urdi? Mashimi? Tinchlikmi? I Qaysi biri? Hozir. Mol oldimga tush, sharmanda qilding. Ergash aka, Ha. salonga olib borib keling. Yomon charchaganman, akam mashinasiga chiqib olgin, tashlab qo'yadi. Pishirib qo'yibdim, men senga bekorchimanmi? Bundoq qilib o'tir. Sen nima jippillab chiqib olding? Qanaqa gapni tushunmaydigan besan, tush bu yoqqa, tush. Bor yo'qol. Namuncha qo'polsiz, pochcha. Blin, yana yeb qo'ydim. Foti, Zuhra, garaymisan, nimaga qaramaysan? Yana adashtirdingiz, qaynajon. Yo'q. Voy, nimaga ajrata olmaysizlar? Fotima Zuhra bir xil bo'lgani bilan xarakteridan ajratmasanglar bo'ladi. O'shada, oyijon. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Fotima g'irt olsa, Zuhra sal jirchirtroq. Sardor aka yarashibdimi? Ha. Sizlar ha deb adashmasligingiz uchun oxiri ikki xil kiyim oldik. Endi ajrata olasizlar. Ha, Fotimaniki gulli, Zuhraniki atlas. Fotimaniki gulli, Zuhraniki atlas. Fotimaniki gulli, Zuhraniki atlas. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Ha, ish qilyapman-da. Nima deyatgandim? Ha, Fotimaniki atlas, Zuhraniki gulli. Horma. Ay, tavba qildim. Ha, o'zing nomi Fotimani adashtirmadimi? Yo'q, man To'ningni ko'tarma. Ana ilon siyningga o'xshab jirillaysan. o'sha ilon Zuhramanman. Da. Ha, yo'q, hazillashdim. Mana men ham toshbaqaman. Kelin, darsingizni biznikida qilyapsizmi? Fotimaman. Ha, sen o'lib qolsang dars qilmasding, o'shanga hayron bo'ldim-da. A, o'qituvchiman-u, sertifikatga tayyorlanyapman. Mani ham o'qitasiz, tushundingizmi? Bo'pti, adasi, men o'qishga ketyapman. Aha. Bo'pti. Ey, to'xtang, pul bermaysizmi? Ha, bu sani xotining ekan. Sizga Yo, saniki. Aka, to'xtang.